Bizani vitaminlarimiz keldi. Hozir SPF, qaranglar, qancha berdi. Hozir ozroq коробка mizni oldikda. Qaranglar, Cinderella tabletkamiz kelgan. Даже o'zimnikini sotib yuborganman, ishonasizlarmi? O'zim ichatuvdim. Bitta klientimiz rosa iltimos qilgandan keyin menikini olib kelib bergandim. O'zimga hozir сразу ikkita olib olaman buni. Bilasizlar, sepkil dog'larni ham, tanani ham zo'r oqartirib beradi. Olma sirkachamiz kelgan. Bu safar bir коробка aytdim. Chunki metabolizmni yaxshilaydi, qabziyatga yaxshi. Ayniqsa kim ozayotgan bo'lsa, ularga ham zo'r. Ovqat hazm qilishni zo'r. Qizlar shirinlikka bo'lgan ehtiyojni shunaqa zo'r kamaytirib beradi. Kim ko'p shirinlik yeydi, aslida bilasizlar, mumkin emas u narsada. Rosa zo'r narsa. Bilasizlar, bular веганский, tabiiy mahsulot, hech qanaqa tarkibida halol emas narsa yoki hayvonlardan olingan narsa yo'q. И bizga Eclat yangi piling chiqaribdi. Oy, гоммажlik. Hozir buni ham ko'rsataman. Bizga buni sovg'a qilib boribdi. Xudo xohlasa, ishlatib ko'raman deb, bundan ham sizga anaqa qilib beraman. Yaxshi bo'lsa, menga yoqsa. И bu yerda энзимка larimiz, релифlarimiz kelgan hozir. Shunchagina коробка oldik, chunki hali